100 ming kilometr yurgan 2019 yil Gentra mexanikasidan. Narxni сразу aytib o'taman, qadrdonlar, bitta laykni, bitta подписка ni bosib qo'yasizlar. Narxi 8850 dollar. Xo'p. To'rtta чётко yap yangi baloni bor ekan, archa baloni, bitta motorni atsiyada ko'rasizlar, mana вообще maza qilib yuborasizlar. Malibu rullar qo'yib qo'yishibdi Gentraga. Test monitor bor, 907 мижга pulti bor. To'rtta чётко baloni bor. Xo'p. Pultni bunaqa yaxshilab qo'yib qo'yishibdi. Краска si bitta mana shu ikkita, xullas, ikkita kalinkadagi deyaptida, и mana bu nimada пятно si bor ekan, xolos. Mana shu пятно si bor ekan, xolos. Qolgan joyi toza deyishyapti, tekshirib ko'rib olsalaring bo'ladi. Turgan adreslari Qo'qonda. Adashmasam, partiyasi 01. Bu оформление bo'lsa kerak sotilayotgan nimalari. Xo'p. Paketini metan gaz. Holatlari endi чётко turibdi. Yap yangi mashina o'tiribdi. 100 ming yurgan xolos mashina. 2019 mexanikasini izlagan obunachilarimizga, mana sizlarga mexanika, 100 ming yurgan mashina. Endi oldi arqa вообще tiniq, чётко mashina. Shu ikki dona, uch dona пятно chasi bor. To'rtta yangi baloni bor. Xullas, bizga olib kelgan bola aytyapti, aka, вообще zo'r ekan mashina. Olib turib maza qilib minar ekan, ancha vaqt maza qilib minar ekan. Muammosi yo'q, xudo xohlasa. Orqalari ham чётко turibdi. Хата ходовой motor hech qayerda yo'q ekan. Mana shu 1 gramm yo'q ekan mashinani. Olasiz, minasiz degan mashina ekan. Пробег ini aytdim, bor yo'q 100 ming yurgan ekan. Holati endi zo'r turibdi. Rangi oppoq. Tablolari ham o'sha yangi tablodan bo'ladi, bularda bilasizlar. O'sha qichiq turibdi ekan holat. Uzoq yaqinda yurgan, havas qilib yurganlar bo'lsa, bitta laykni, bitta подписка ni bosib qo'ying, kommentariyaga o'zingiz fikringizni chiroyli qilib yozib qo'ying, qadrdon. Bu mashina ham endi bir qanaqadir bir zo'r ekan, istalasi yaxshi, chiroyli turibdi. Краска si bilan пробег ini o'zi aytsam, odamlar o'zi ko'pchilik tushuna oladigan bo'lib ham qoldi. Xullas, mashinani oxirgi qo'lga narxi 8850 dollar. E, bunga генеральный bormi, yo'qmi? 5-6 oyga qilib beraveramiz. 5-6 oyga qilib berasiz генеральный ni. А так, оформление qo'yganim 1000 marta yaxshi. Bo'ldi, bosamiz.